Davlatimiz rahbarining 2021 yil 11 noyabrdagi tegishli qarori bilan mamlakatimizda qishloq xo'jaligi texnikasiga bo'lgan talab ortib borayotgani va servis xizmatini yanada yaxshilash maqsadida Chirchiq shahrida Agrotex klaster qishloq xo'jaligi texnikasi klasteri tashkil etildi. Bunda ishlab chiqarish korxonalari bilan bir qatorda texnik xizmat ko'rsatish ham yo'lga qo'yilgan. Kol markaz fuqarolarning murojaatlarini markazlashgan holda tezkor qabul qilish maqsadida tashkil etilgan. Olingan ma'lumotlarning dolzarbligi haqida hududiy dillerlar qisqa vaqt ichida xabardor qilinadi va mutaxassislar nosozlikni joyida bartaraf etadi. Buning uchun Damas rusumli avtomashinalar bazasida Brizonta ko'chma brigada, Isuzu rusumli yuk avtomobillari negizida ko'chma ustaxonalar, shuningdek mamlakatimizning barcha hududlarida xizmat ko'rsatish markazlari tashkil etildi. Qishloq xo'jaligi texnikalariga servis va xizmat ko'rsatishda bir qancha muammolar kelib chiqadi. Ayniqsa mijozlarimiz, ya'ni fermer va klasterlarimizni juda ko'p muammolar qiynaydi. Shu muammolardan bittasi fermer xo'jaligimizni yoki klasterlarimizni texnikasi maydonda, ya'ni dala sharoitida buzilib qolganda uni ustaxonaga olib kelish juda ham qiyinchiliklar va ko'p muammolar tug'diradi. Shu sababdan biz bu muammolarga yangi innovatsion yechim, ya'ni o'zgacha yondashuv bilan yondashib, mobil brigadani tashkil etib, fermer xo'jaligi yoki klaster texnikasini joyida borib, nosozligini bartaraf etish maqsadida Damas avtomashinasiga 22 ta jihozlar bilan jihozlangan. Ko'chma Isuzu avtomobilini, ko'chma ustaxona Isuzu avtomobiliga esa 32 ta jihoz bilan jihozlangan. Hududlarda tashkil etilgan maxsus omborlarda qishloq xo'jaligi texnikalari uchun eng zarur bo'lgan barcha ehtiyot qismlari zaxirasi to'planib, ularning ulgurji va chakana savdosi ham yo'lga qo'yildi. Yana bir o'ziga xos yangilik shundaki, dillerlik markazlari mutaxassislarining malakasini oshirish maqsadida Agrotech klaster va Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti bilan hamkorlikda o'quv kurslari tashkil etildi. Servis mutaxassislari qishloq xo'jaligi texnikalari, haydov traktorlari, g'alla o'rish kombaynlari, paxta terish mashinalari, traktorlar, osma va tirkamali texnikalarni servis va ta'mirini o'rganishidan tashqari 5S va GMS xalqaro standartini ham birgalikda o'rganib ketishadi. Bundan tashqari xizmatlar uchun to'lovni naqd pulda, plastik karta orqali va hatto onlayn to'lov tizimidan foydalangan holda amalga oshirish mumkin.